Doktor qachon kelar ekan? Man qayerdan bilay? Endi bilishim kerakmi, kimni navbati kimdan keyin? Живая очередь. Nima degani u? Tirik очередь degani. Ya, o'lik очередь dan bo'ladimi? Manga qarang, ko'p gapiryapsiz. Bolam bezovta bo'lyapti. Jim o'tiring. Voy! Hech nima yo'q-ku, necha oylik? Manimcha 3 kunlik. Doktor, nima desam ekan? Sal uyalyapman-da. Tezroq gapiring, vaqtim yo'q. O'zi hozir keldingiz-ku. Qayta hozir kelaman, tavba qildim. Kasallar bilan shug'ullanyotgandim. Sekinroq gapiring, kamera bor. Menga qarang, men tenglarning uchta to'rttadan bolasi bor. Hatto bir xillarning nabirasi bor. Meni ham bolam yo'q. Menga ham bir narsa qilib bering. Unda eringiz bilan birga analiz topshirib keling. Men erim yo'q-ku. Hali qiz bolaman. Unda oldin erga tegib keling, xo'pmi? Er topsam bo'ldimi? Hmm. Rahmat. Doktor, kirsam bo'ladimi? Hmm. Doktor ikki qat degandi, man nima qilishim kerak? Tu? Nimadir qilish kerakmi tekshiruv deganday? Rosa ko'p gapiryapsiz. To'xtab turing, ishlayapman, ko'rmayapsizmi? Nima, biza o'ynagani kelganmiz? Telefonga olaman hozir. Voy, asabiylashmang, singlim, ikki qat bo'lsangiz zarar qiladi-ya. Hozir ko'rib qo'yamiz. Nechinchi yilsiz, ayting? 2007. Voy, o'lmasam. Горшок dan turib boqing. Ersirab yerga tegib ketib qolibsiz-da. Nima? Ayo, hech nima. Ano, sizdan моча olamiz. Ichkariga kiring. Qayerda olasiz uni? Burningizdan olamiz. Assalomu alaykum, doktor. Yaxshimisiz? Mana er topdim. Uralikda turgan ekan очередь da. Menga uylanasan desam, uylanaman dedi. Endi nima qilaylik? Voy, asalim, endi bilganlaringni qilinglar, xo'p? Faqat bu yerda emas, uylaringda qilinglar, xo'pmi? Qani, bu yerdan turib yo'qolib qolinglarchi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Uyda qilamiz ekan, ketdik.